Mana bir ayol keldi, qo'li kuyib ketgan, qo'lini yengida to'sib olgan. Qoraga sizga dedi, qo'limni ko'rsatgan uyalaman dedi. Bet to'sib, naqa ro'molda. Ko'rsating kaftingizni dedim. Shunday ochuvdi, qo'l bujmayib ketgan. Nima bo'ldi desa, shu uy yonuvdi, ikkita bolam o'zim kuydik deyap. O'sha kuni erim tashab ketdi deyap. Nimasi o'g'il bola buni? Mana nimasi o'g'il bola shuni? Na dinga, na vijdonga, na ko'chaga, na qonunga, hech nimaga to'g'ri kelmaydi bu. Nabarot o'sha paytda ayolining yoniga kirib ko'ynini olib, kerak bo'lsa o'sha ayolini deb turib, boshqa ayolga uylanmasdan yursa, mana mana shuni musulmon deydi. Qarzlarim bor deydi. U kuygan qo'li bilan nima qilaladi u ayol kishi? Qarzlarim bor deydi. Nimaga desam, shu kuyganimizni lechenie olish uchun dori oldik deydi. Qarz so'rayapti deydi. Bunisi nima bu? Qani odamgarchilik? Qani musulmonchilik?